Texnika Advance Service kompaniyasi eksklyuziv. 3.3 куба ковш ga ega Shantuydan электрический погрузчик ko'rsatamiz Toshkentda. 6-8 soat ishlaydi, 45 minut zaryadka oladi. Xudo xohlasa, sizlar uchun yengillik qilishdan to'xtamaymiz. Hozir sizlar bilan mana разгон ni hozir ko'ramiz. Tezligini ko'ryapsizlarmi, akalar? Solyarkali погрузчик dan ancha muncha tez и sifatli. Salonni, akalar, bu yerda ручной управление ham bor, bu yerda avtomat faralarini, bu yerda ручной tormoz, konditsioner управления si, magnitofonimiz, ventilyatorimiz, и bu yerda orqani ko'rish uchun monitorimiz bor. Start stopdan boshqarsak bo'ladi. Bo'ldi. Texnikamiz yondi. Bu yerda mana ручной tormozni ochamiz. Ковш imizni to'g'irlab olamiz. Forward bir ketdi, bo'ldi. Mashinamizni endi bemalol harakatlantirsak bo'ladi. Tez, juda ham texnikamizni. Parametrlari dizelli bilan bir xil, ishlash sifati ham bir xil. Garantiya bilan qilib beramiz. Bizga murojaat qilinglar. Texnika Advance Service kompaniyasi har doim xizmatingizda.